Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Biz Surxondaryo telekanali ijodkorlari bugun Termiz davlat universiteti rektori huzuridamiz. Abduqodir Hamidovich, yana bir karra assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizga ma'lum, Termiz davlat universitetida avval ham ishlab ketganingizda intervyular olganmiz, lekin menimcha poytaxtlik hamkasblarimiz bilan 2 yil avval intervyuingiz tashkil etilgan ekan. Shunday bo'lsa-da bugungi suhbatga, intervyuga rozilik bildirganingiz uchun avvalan bor rahmat sizga. Haqiqatan ham oxirgi intervyuga qarib 2 yil bo'lgan ekan. Va yana Surxondaryodamiz, yana shu vohamizning ma'naviyat beshigi bo'lgan Termiz davlat universitetida bu ajoyib jamoa bilan ishlaganimdan men juda ham xursandman. Viloyat ahliga xizmatga yuborilganimdan xursandman. Haqiqatan ham siyosat maydonini kuzatsangiz, shunday tajriba bor. Hududlardan rahbarlar poytaxtga, markazlarga tajribasini oshirish, dunyoni anglash, yana ham salohiyatini oshirish uchun lavozimlarga tayinlanib, yana shu o'zini hududiga yuboriladi. Bu muhtaram prezidentimizni siyosiy taktikalari desa ham bo'ladi. Nimaga? Mana bilmadim, sizni farzandlaringizdan biror farzandingiz xorijda yo Toshkentda chekkada o'qiydimi? Uyda turgan farzandingizga nisbatan chekkadagi farzandingizga e'tiboringiz boshqacha bo'ladi. Uni ko'proq o'ylaysiz. Xuddi shunday davlatimiz rahbari ham faqat poytaxt emas, kishi uchun Surxondaryo, Qoraqalpog'iston, vodiy, balkim poytaxtdan ham ahamiyatliroq. Biz chegara hududdamiz. Shuning uchun men ham rahbarimizdan, ham xalqimizning ishonchidan minnatdorman. Menimcha surxondaryoliklarning nomiga dog' tushirmasdan imkon qadar mehnat qilib keldik. Intervyuga kelsak, bugun Surxondaryoda bo'layotgan o'zgarishlar. Albatta bu O'zbekiston bo'ylab islohotlarning bir mantiqiy davomi. Lekin Surxondaryoda ma'naviyat sektorining e'lon qilinganligi eng muhimi. Buni kimdir maddohlikka yoymasa kerak, meni biladi avvaldan ham xalqimiz. Hurmatli viloyat hokimimiz o'zlari prokuratura sohasida general bo'lsalarda, lekin ma'naviyatga, olimlarga, ziyolilarga e'tiborlari meni jim turishga qo'ymadi. U kishiga yelkama-yelka turib, ta'lim sohasida, ma'naviyat sohasida u kishiga bir yordamchi bo'lishga turtki berdi. Chunki universitetga juda ko'p, universitetni hatto bir yig'ilishlarda aql markazi dedilar. Ko'p uzoq tarix emas-ku, kecha-kechagacha o'qituvchilar qanday majburiy mehnatga jalb qilinadi. O'qituvchi talaba emas. Lekin mana shu muhtaram prezidentimiz siyosatlari, prezident vakili sifatidagi viloyat rahbariyatining bu siyosati bizni faqat kabinetda yo bizni faqat shu universitet chegarasidagina ta'lim tarbiya bilan shug'ullanishimizga qo'ymaydi. Biz bu devorlardan tashqariga chiqishimiz kerak. Viloyat bo'ylab, respublika miqyosida biz ishlayveramiz. Bevosita o'zingiz bugungi mavzuyimizni ochib berdingiz. Qadrli tomoshabinlar, anglaganingizdek, bugun biz Surxondaryoda ma'naviyat sektorini tashkil etish yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida suhbatlashish uchun rektor huzuridamiz. Abduqodir Hamidovich, bugungi suhbatimizni keling, o'sha ma'naviyat bilan bog'liq muammo, ya'ni ma'naviyatsizlik, ma'naviy inqiroz va bularning oqibatlari haqidagi gaplardan boshlasak, chunki agar teletomoshabinlarimiz bu xususda dunyoqarashini yana ham bir kengaytirib olsa, suhbatimizni oxirigacha keyin eshitishadi. Kelishdik, rahmat. O'zi endi o'ylayapman, siz talabni to'g'ri qo'ygan ekansiz. Men bu xonamga kelishim bilan shu ish jarayonida, shu o'tirishimda intervyu qilamiz dedingiz. Kostyum kiyishga ruxsat qo'ymadingiz. Ochiqroq suhbat qilaylik. Erkinroq gaplashaylik. Hali protokol holatda emas. Xalq ko'radi buni, vohadoshlarimiz ko'radi. Erkinroq bo'laylik. Men rozi bo'ldim. Haqiqatan ham bilasizmi, hozir dunyo miqyosida biz endi masalan, men aqlimni bilgandan buyon hayot tahlikali, dunyo tahlikali deb o'rganib keldik. Siyosiy jarayonlarni o'rgandik, iqtisodiy jarayonlarni. Lekin hozirgiday tahlikani 21. asrda bo'lishini manaman degan siyosatchilar ham bashorat qilmagan. Buni nima bilan izohlash mumkin? Dunyoni hozir kurrai zaminning 81 nuqtasida haqiqatda urush ketyapti. Urush, jangu jadal, qurol, olov, o'lim. Bu dahshat bu. Lekin ma'naviyatga kelsak, 200 dan ortiq davlatning hammasida ma'naviy urush ketyapti desa mubolag'a bo'lmaydi. Tanazzul kechayapti desa mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun respublika rahbariyati bu boradagi trayektoriyani
butkul isloq qilib talabni kuchaytirdi shu kunlarda. Shu tahdidlarga biz turib berishimiz kerak va buni respublika miqyosida ketishi barobarida tajriba tariqasida Surxondaryoda 5-sinf sektor sifatida. Hozir hamma hududlarda 4 sektor bor. 5-sinf sektor sifatida prezidentimiz Surxondaryoga qo'shdilar. Faqat hozircha Surxondaryoda bu. Bu Surxondaryo ahlining ma'naviyati, madaniyati boshqa hududlarga nisbatan past degani emas. Biz faxrlanamiz ijodkorlarimiz bilan ham, dostonlarimiz bilan ham, mard, tanti xalqimiz bilan ham, mehnat sevar avliyolarimiz bilan ham. Yo'q, bu yerda boshqa masala bor. Hozir Surxondaryoda prezident vakili sifatida viloyat hokimi, viloyat rahbariyatida ijro intizomi, har bir topshiriqni joyida bajarish nisbatan yuqori deb hisoblayman. Yig'ilishlarda qatnashaman men. Bo'layotgan ishlarni ko'rayapmiz. Viloyatdagi o'zgarishlarni ko'rayapmiz. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab xalq ham xuddi shunday. Islohotlarni tez qabul qilib, tez ijro qilib, uning foydali tomonlarini o'ziga teng singdiradigan xalq. Men hech kimni pas urmoqchi emasman. Lekin hali ruslar isполнительный deydi-ku, ijrochi. Har narsani o'z holiday qabul qiladi, yo asling kabi ko'rin, yo ko'ringaningdek bo'l degandek. Hozir suhbatimizda xalqchil tilda olib borsak, mana hozir siz shuni so'radingiz. Men 50 yoshga kiryapman. Xalq bilan gaplashganda xalq tilida gaplashmasak, hozir Surxondaryo telekanalidan odamlar muruvvatini darrov boshqa yoqqa o'tirgan joydan o'zgartiradi. Avval biz borib o'zgartirib kelardik, yo hozir o'tirgan joydan o'zgartiradi. Shuning uchun men roziman, to'g'ri aytdingiz. Bugun xalq tilida gapirishga harakat qilamiz. O'zimiz shu xalqni vakilimiz. Bilasizmi, men nimaga o'xshataman? Har narsani xalq tilida gapirgandan keyin ularni kundalik hayotdagi nimadir voqelikka mengzash kerak. Mana ma'naviyat. O'zi bu nima? Doim gapirib kelamiz. Kimlardir bepisand gapiradi, kimlardir ikkinchi, uchinchi darajali masala deydi, lekin agar buni tub mohiyatini tushungan odam bu birinchi va birinchi masalaligini anglaydi. Ko'p kishi biladi ham. Nimaga? Mana tibbiyot sohasini olaylik. Kasalliklar bor. Yurak og'rib qolishi mumkin. Buyrak og'rib qolishi mumkin. Uni davolasak, jismoniy dori-darmon bilan shifo topadi u. Lekin insonda aqliga xos bo'lgan, xotirasiga xuruj qiladigan kasalliklar bor. Masalan, xotirani yo'qotish bilan bog'liq Alzheimer kasalligi bor. Xudo ko'rsatmasin, bu kasallik bevosita insonning ma'naviyatiga ham daxl qilgan kasallik. Ya'ni inson xotirasidan ayrilib boradi. O'zi insonni inson qilib turgan narsa aql, zakovat, xotira, iymon. Shunday bo'lgandan keyin yoki ruhiy xastalarni ko'ramiz biz. Ko'rib bir qadar achinamiz. Ya'ni shunday inson shunday bo'lib qoldimi? Xotirasini yo'qotdimi deb. Shuning uchun jamiyat ham o'zini tarixini, o'zini o'zligini yo'qotib borsa agar, xuddi mana shunaqa surunkali kasalliklarga o'xshagan davosi yo'q holatga kelib qolish xavfi bor. Bugungi chaqiriqlar shuning uchun yoshlarda nimadir signal ko'rilyapti. Yoshlarda nimadir befarqlik ko'rilyapti. Loqaydlik ko'rilyapti. Bugungi islohotni ertaga unutib olishyapti. Aytmayapti, kecha men qanday ahvolda yashaganim, o'zim. Endi ota-bobolarning gapini eshitgisi ham kelmaydi. Masalan, bizga bobolarimiz aytardiki, urush vaqtida biz kunjara yerdik, qiynalardik, bir burda non eng qimmatbaho narsa edi desa, hozir u bolalar tasavvur ham qila olmaydi-da uni. Loqal o'zini hayotidagi kechagi holatlarda ham eslagisi kelmayapti. Bu tinchlik nimani hisobiga? Bu davlatchilik nimani hisobiga? Bu ravon yo'l nimani hisobiga? Yo energiya nimani hisobida bo'lib turibdi? Gaz qayerdan kelyapti? Qanday kelyapti? Unga qanday qilib hissa qo'shish kerak? Nimani iqtisod qilish kerak? Beparvo. Uni aksi depressiya holatlarini kuzatyapmiz. Shuning uchun ham bugun ma'naviyat sektori qilib mana shu muammolarni ildizi nimada? Mana shu bugun men o'zim doiramda sanayman. Endi men iqtisodchiman o'zi. Ma'naviyat o'zi ta'limda ishlagan odam men yuristman yo iqtisodchiman deyishga haqqi yo'q, u ma'naviyatchi. Ta'limda ishlayapti ma'naviyatchi. Oilani boshlig'imi u ma'naviyatchi. Oilada ma'naviy muhit yarata olmagan oilada bir narsa umid qilish qiyin, kesik. Shuning uchun ham keling mana sanashga harakat qilamiz. Nima chaqiriqlar hozir? Nima muammolar hozir yuzaga chiqdi? Men aytaman. Odamlarga shunday tuyuladiki, ular biladigan gap. Xuddiki ular duch kelyapti, bilyapti, lekin kurashmayapti u bilan. Shuning uchun men bugun bir takrorlayman. Birinchidan, e'tibor bering, mana siz ham
Tili tomosha binam. Ko'z oldimizdan keltiraveramiz. Ko'z oldimizga yoshlar emas faqat. Biz bilasizmi, keyingi vaqtlar bizning avlod, bizdan katta avlod faqat hozirgi yoshlar bunaqa. Hozirgi yoshlar bunaqa deb yoshlarni ayblashib o'tib oldik-da, yo'q. Bular jamiyat muammosi. Men hozir sanaydigan muammolar faqat talabalar, yoshlar, o'smirlarning muammosi emas. Butun jamiyat shu 7 yoshdan 70 yoshgacha buni hozirmi isbotlashga harakat qilaman. Birinchisi vatanparvarlik, qanoat, shukrona, sabr, ishonchning biroz susaygani ko'rilyapti. Buni ko'p kishi to'qlik bilan bog'laydi. Sho'xlik deydi, to'qlikka sho'xlik degan gaplar bor xalqimizda. Endi fizikada qonuniyat bor. Bo'shliq bo'lmaydi. Energiya da ham shunda. Energiya bir turdan ikkinchi turga o'tadi deb o'rganganmiz. Nimaki susaysa, nimadir kuchayadi. Ya'ni prezidentimiz ta'birlari bilan aytganda, ma'rifat susaygan joyda jaholat kuchaladi. Jaholat ko'payadi. Jaholat qancha kamaysa, ma'rifat ko'payadi. Bular bir-biriga teskari proporsional. Matematiklar tilida aytganda, teskari proporsional. Biri ko'paysa, ikkinchisi oshadi. İkincisi ko'paysa, shuning uchun ham endi mana shu vatanparvarlik, qanoat, shukrona, sabr, ishonch kabi ijobiy hislatlar pasaygan, susaygan sayin, ya'ni kundalik hayot bilan bo'lib qolayapmiz boshqa. Nimalar ko'payapti uni evaz? Uni o'rni nima egallayapti? Loqaydlik, befarqlik, dangasalik, boqimandanlik, shikoyatchilik. Bizni ajdodlarimizda mana olimlarimizning hayotini o'qisak 40 yil oila boshlig'i otani bir ko'zi ko'rmas ekani, shuni ayoli ham bilmas ekan. Ya'ni uni ayoliga shikoyat qilgandan nima foyda? U ko'zini ko'radigan qilib beradimi? Aksincha ayoli ham siqiladi. Ayoli bilmas ekan shuni. O'zi bilan o'zi bildirmaygina shu umrni o'tkazar ekan. Mana sizga oddiy narsada bular, shuning uchun ham bu shikoyatchilikda ham chegarasi bor, murojaatda ham chegarasi bor. Umuman shu endi keyingi muammoga o'tamiz. Nimani evaziga bu? Har bir sabab oqibatni sababi bor-da. E'tibor bering. Men bekorga yoshlar demadim. Onalar, yosh kattalar ham virtual hayotga bog'lanib qoldi. Smartfonga bog'lanib qoldi. Men o'ylayman, bu smartfon ham qulaylik, ham global bir katta imkoniyatu, lekin bu katta proyekt, katta loyiha bu. Insoniyatni boshqarish uchun ma'lum bir g'oyalar atrofida boshqarish uchun bu katta loyiha bu. Buni anglashimiz kerak biz. Shunga qarshi kontentlar yaratib ishlashimiz kerak. Bugun ko'rsangiz, bilib bilmay yosh ham, eng qizig'i bugun 3 yoshar bolangizni qo'lidan telefonni ola olmayapsiz. Bu multfilm bilan boshlanayotgandir, lekin o'sha multfilmlarni g'oyaviy tomonlariga qarasangiz ham, agar bolani jalb qilishda boshqa yo'llar ishlab chiqilib bo'lgan. 25-chi kadr deymiz-ku. Bola nimaga televizor qaramayapti-da, telefonga yopishib olyapti. U yerda bolani o'ziga tortadigan sun'iy intellekt ishlayapti. U yerda ranglar shunday tanlanganki, bola ko'zini uza olmaydi. Olsangiz chinqirab yig'laydi. Mana bu virtual hayot. Mana shularni evaziga yoshlarni ko'pida xorijga chiqish ishtiyoqi, orzusi ortib boryapti. Bu ham ikki tendensiyada kechayapti. Birinchisi, mana qishloqda xorijga borib ishlab keladiganlar, qandaydir mana shu migrant so'zini ham ishlatgim kelmaydi bir. Ishlab keladiganlar, farzandi ham men ham deydi, otamday, akamday borib ishlayman deydi. U aytmaydiki, mana otam, akam shuncha qiynalyapti. Yillab kelmayapti, bir keladi, bir oy turadi, ketyapti. Onam qiynalyaptilar, men ham ketaman. Men o'qimishli bo'lishim kerak demaydi. Vatanda qolish uchun bir muqobil variant izlamaydi. Yo'q. Niyat shunaqa bo'lib qolyapti-da. Ko'p narsa niyatga bog'lab. Bu niyat ham aqliy ham qalbiy masala. Niyat qildingizmi? Sekret degan filmni ko'rganmisiz? Hujjatli film bor, Sekret degan. O'shani ko'rsangiz, shu yerda niyatlarning moddiylashishi ilmiy asoslab berilgan. Shuning uchun ham ikkinchi yo'nalish bor, xorijga talpinadigan bu ziyolilarning farzandlari. Toshkentda, Termizda, rayonlarda ham ular 6 plus IELTS olsa-da xorijga ketsa. Eng yomoni, shular bilan suhbatlashsangiz, aksariyati biz aytamizki, shu doktor bo'lguncha bu yerda bo'lib tajribani olib keling, xalqimizga xizmat qilish kerak desa, yo'q, men qolaman deydi. Xuddi yo'qda mana narsa tayyorday. Vaholanki juda katta xorijlik jamoatchilik arboblari bilan birga xizmat vazifasida yurib suhbat qilganimizda bir gapni aytgan. Qanchalik
xorijdan fan doktorlarini olib kelib foydalaning. Lekin oxiri to'xtamga kelasizlar, o'zlaringning vatandoshlaringni olib borib xorijga doktor qilib olib kelganchalik samara bermaydi. Siz bilan meni farzandim borib Angliyada o'qib fan doktori bo'lib 3-4 yil ishlab kelsa, xor anglichanni olib kelgandan ko'ra 100 barobar ko'p samara beradi, chunki u buni vatani. Bu vatanning ravnaqi uchun ishlaydi. Bu sinalgan masala. Shuning uchun ham mana smartfon dedik. Nimaga smartfonda men hazar qilaman bolalarimni? Bolalarim shu uyda qo'lida smartfon oldimi, menda bir allergiya paydo bo'ladi. Ya ota-ona suhbat qilib o'tirmaydimi? O yig'ishtir deyman. Nimaga? Qalbning fasodi ko'zning chalg'ishidan boshlanadi. Hozir smartfonda shunday intellekt ishlayaptiki, siz yaxshi narsa ko'rib tursangiz ham, orada bitta fahsh narsa chiqib keladi. Ko'z uni ko'rdi, miyaga buyruq berdi va qalb buzildi. Mayl, xohish, istak boshqa yoqqa ketib qoldi. Mana bu nima degan? Shuning uchun ham biz bolalarimizni kuchli qilib tarbiyalashimiz kerak. Bolalar juda depressiya holatida. Bolalar juda badjahl. Bolalar emas, jamiyatda bu narsa kuzatayapmiz. Mana ko'chaga yurganda bitta chorrahada svetofor chirog'i ishlamay qolsin. Siz umringiz mobaynida eshitmagan so'kishlarni shu yerda eshitasiz. Bu bizda kuzatilayotgan holat. Shunaqa baqir chaqirlar, shunaqa haqoratlar vaholanki svetofor chirog'isiz biz bir-birimizni nazorat qilib, bir-birimizni hurmat qilib bo'ladigan bo'lish kerakda. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlariga borsangiz, farzandi askar bo'lgan ota-onani mashinasiga shunday belgi bor, chorrahaga kelganda unga yo'l beradilar. Farzandi vatanni himoya qilyapti deb. Unga qandaydir imtiyoz bor. Yoki men yaqinda vazirlik delegatsiyasida Eron davlatiga borib keldim. Bir narsa mana e'tiborim tortmas. Tehron shahrida yursangiz, bironta pachoq bo'lmagan mashin ko'rmaysiz. Qimmat mashin ko'rmaysiz ko'p. Kimdan so'ram, nega bunday? Aytayaptilarki, bizda tirbandlik ko'p. Mashinalar bir-biriga tegib ketadi. Bizga mashinaning qadri yo'q. Biz bir qarab ketaveramiz. Bizda insonning qadri baland. Endi o'ylab ko'ring, mana shu biron joyga bir mashin bir-biriga turtib ketsa agar, u qarindoshlarini chaqiradi, bu qarindoshlarini chaqiradi, janjal, shantaj, mana palon deydi. Men o'zimni hayotimda ko'rganman. Toshkentda bir svetoforga to'xtadim men. Yonida qo'shimchada yashil yongan ekan, men bu yonda deb o'ylab qo'zg'aldim. Angladim, to'xtadim. Mashinada ikki farzandim, yosh farzandim o'tiribdi. Urmadi, tegdi oldidagi Jiguliga. Bolalarim sezmabdi. Ana janjalni ko'ringda. Mashinada o'tirgan bir kishini umurtqasi zarar bo'ladigan bo'ldi. Uni men davolib beradigan bo'ldim. Eng muhim, mana davlat ishiga ishlaganimni bilgandan keyin bir oy boshim qavg'odan chiqmadi. Kattanga yozaman, boshqa qilaman. Shuma odamgarchilik. Mana ma'naviyat degan nima degani? Ma'naviyat qayerda ko'rinadi? Ko'chada ko'rinadi. Mehmonning oldida ko'rinadi. Uyda ko'rinadi. Ma'naviy tanazzul bu bir ko'rinmaydigan narsada, bunday ko'rsangiz, jismonan hammasi yaxshi. Mashina o'tayapti, odamlar yuribdi, zo'r. Lekin agar bitta ziddiyat chiqib qolsa, haligi ma'naviy kasalliklar o'zi bo'rtib chiqib qoladi. Mana ma'naviyatdagi tanazzul shulardan iborat. Endi tavsiyalar. Nima qilish kerak? Bu hamma bilgan narsa, bu ko'p gapirib o'rgandirmiz. Misollari qiziq, lekin ko'p gapirdik. Bu muammoni iqtisodiy, siyosiy jihatlarga to'xtalmaymiz. Masalan, siyosiy nuqtai nazardan aytadigan bo'lsak, muhtaram prezidentimiz bergan topshiriqlarni hamma rahbarlar ham berilgan topshiriqday bajarmasligi ham bu yaxshi emas. Xalqda ishonchsizlik paydo qiladi. Yoki ish o'rinlari yaratmaslik. Keng bunga to'xtalmaymiz biz. Bu bittasi iqtisodiy, bittasi siyosiy masala. Biz o'zimizni kasbimizdan kelib chiqib, pedagog sifatida shu yo'nalishda aytamiz. Xo'p, buni oldini olish uchun nima qilish kerak? Mana bugundan nimani boshlash kerak? Men sanagan bo'lardim, balkim filosoflar, ma'naviyatchilar ko'proq sanar. Men o'zim o'qiganim emas, o'zimning hayotiy tajribamdan kelib chiqib aytamanki, birinchisi, bola tug'ilgandan boshlab oilada ilm, ta'lim, tarbiya bo'lsa. Mana o'zingiz farzand katta qildingiz. Qilyapmiz, Xudoga shukr. Bola tug'ildi, Aristotel aytgan, Aristoteldan so'rashgan, bolani tarbiyasini qachon boshlashimiz kerak deganda, Aristotel aytgan ekanki, kravatga kundalang yotadigan vaqtidan boshlash kerak. Ya'ni chaqaloqni kravatga to'g'ri yotqizasin, kundalang yotqizasin, farqi yo'q, kichkinagina chaqaloqda 2 oylik. Lekin bizda ajdodlar aytganki, unga ona tanlashdan boshlaysiz deganlar. Biz bu Yunon falsafasidan ham biz oldinda bo'lganmiz. Bugun kimlardir qoloqlikda ayblamoqchi bo'ladi. Qani edi bir tortishsam shular bilan. Ular aytganki, ona tanlashdan boshlaysiz.
Ya'ni farzandingizga bo'lajak onasini tanlashdan boshlaysiz tarbiyani. Bizda shunaqa bo'lgan. Shuning uchun ham qudandachilik bu bizda qadriyat. Bu shunchaki emas. İkita yaşlı şunda topşip getirişge biz yol koymayımız biz. Demek ki aile müstahkem buluş gerek. Şunun için birincisi ilim, talim, terbiye. Bana ise öyleyin. Ömür aylık ya bir yaşar balayınızge bir boğulunu, ikinli boğulunu sözlerde örgatıştan başlayız. O, ne? Bo, bo, mo, ma, da, da. Dese eğer biz maktarlarımız bana birinci meyine aitti de. Şunun için de bana boşlandı terbiye. Talim boşlandı. Oşa talim. Özü balayını İki Mart'ta biz zor terbiyesine ahamiyet veriyoruz. Şu, birinci, tili çıkan vakti. İkincisi, okuşka tayarlanan etken vakti. Bu oldu. Başka tamam boşluğdu. Biz haline taşıp koyuyoruz da başka vakti. Biz onu devlet dizimmesi gibi yüklüp koyuyoruz. Hemesini. Mektep okutsun da diyoruz. Bakça kararsın da diyoruz. Lekin, ben yana aytaman, her kanday talimning ham, ilimning ham, terbiyenin ham asası o ile. Bu bir muqaddas institut bu. Oila institutu, muqaddas institut. Bizdikiler havas qiladigan g'arbga bu institut çok-çokidan ketyapti ve onun neticesini biz ko'ryapmiz. Shuning uchun birinchisi ilim, ta'lim, tarbiya, ikkinchisi mehnat ve hunar. Mehnat o'rni kelganda ta'limdan ham zo'r odamga asqotadi. Nimaga? Men eslayman. Shu 3 soatlab o't o'rdirardilar rahmatli otamiz. Qo'llarimiz kesilardi. Qaytishga mashina haydashga beraman deb qiziqtirib bo'lsam, o't o'rdirardilar. Ya'ni bizni 3-4 soatlab to'xtamay mehnat qilishga o'rgatgan ekanlar. U o'tni kimga ishchiga o'rdirsa ham bo'lardi. Matonat o'rgatilgan u yerga, sabr o'rgatilgan u yerda. Ana shu 3 soat o't mehnatga o'rgatilgan odam, qora mehnatga toblangan inson, ana stulga o'tirib ham keyin o'tirib qaror qabul qiladi, ishlaydi. Ya'ni mehnat boshqa yoqqa ketib qolyapti keyin. Ikkinchisi hunar. Mana ko'p davlatlarga boramiz. Juda katta men vazirman degan odamlarni ham hunari bor. Qanday hunar? Mana ba'zi davlatlarga borsak, nimadir soz chala oladi ular. Yoki yog'ochda ishlashni yaxshi ko'radi. U shu bilan dam oladi, shu bilan o'zini ishiga ham bu samara beradi. Demak, birinchisi ta'lim tarbiya oilada. Ikkinchisi mehnat va hunar oilada. Uchinchisi sport va o'yinlar. U ham oiladan boshlanadi. Ota manfaatdor bo'lish kerak, o'g'lining yelkalari keng, baquvvat bo'lishda. Ona manfaatdor bo'lish kerak, qizining xushsurat bo'lib, qaddaraso bo'lib, sog'lom bo'lib voyaga yetishida. Mana ikkalasi qo'shiladi, mukammal ajoyib oilani tashkil qiladi. Sport va o'yinlar, u ham oilada. Endi o'yinlar deb nimaga men aytayapman? Balkim kimdir meni to'g'rilar, bilmadim, siz ham qo'shilasizmi yo'q. Mana bizda to'ylar bo'lgan tarixda. Qadriyat to'ylarimizda bizning erkaklarimiz ko'pkari o'ynagan. Uloq chopgan. Ya'ni baquvat polvon erkaklarga xos o'yin bilan shug'ullangan. Kurash tushgan. Ayollarimiz o'yin kulgusini qilgan. Sherxonlik qilgan. Lapar aytgan. O'ynagan ham. Bir o'ylang. Biz o'sha yoshligimizda ham bir sunnat to'y bo'lyapti deb eshitsak, biz kurashiga borardik uni. Yosh bola edik, kurashga borardik. Polvon bo'lishni orzu qilardik. Mana kecha voleybol bo'yicha universitetimizda musobaqa bo'ldi. Qashqadaryo bilan Surxondaryo voleybol bo'yicha musobaqa tortishdi. Men voleybolchi bo'lgim kelib qoldi. Shu yoshda, chiqib o'ynagim kelyapti. Ya'ni o'g'il bolalarga xos harbiy vatanparvarlik ruhida, g'ayratli, matonatli. Birtasi aytibdi, qo'lingni qumni qizdirib sob olaversang, qo'ling qotadi, mana bu yoqlaring polvon bo'lasan deganga qozonga qumni qizdirib qo'lni kuydirib olganmizda biz. Ya'ni jasur mard bo'lishga harakat qilganmiz biz. Hozir smartfon faqat mana shu ahvol bolalarimizda. Shuning uchun qadriyatlarni qaytarish ham ma'naviyat. Va to'rtinchisi, o'zi to'rtta dedim, adabiyot va san'at. Men ko'p aytaman, yana takrorlayman. Sport bilan shug'ullangan odam mard bo'ladi. Kurashda to'g'ri keladi sizga. Aytib eshitadi. Sport bilan shug'ullanmagan orqadan pichoq uradi. G'ibat qiladi, tuhmat qiladi, ustingizdan yozuv tashkil qiladi. Bu manevi karakterga ta'sir qiladi, nafaqat jismonan baquvvat qiladi odamni. Sog'lom tanda, sog'lom aql deganday, bu ruhda tarbiyalaydi odam. Adabiyot va san'atchi insonning qalbini yumshatadi. Qani O'zbekistonning har bir yoshi qarisi bitta cholg'u asbobini chala bilsa. Kimdir dutor, kimdir pianina, kimdir skripka, kimdir g'izjak.
milliy bo'lsin, dunyo klassikasi bo'lsin. U xonadonda shu cholg'i asbobi turadi. Bizda bilasizmi, gilamlarda torlar osib qo'yilardi-ku. Yo'q-ku hozir. Qaysi xonadonda ko'rdingiz oxirgi marta? Bu ham oilada. Ya'ni bugun sizning suhbatingizga qachon efirga ketadi bilmayman. Oilaga o'tirib ko'rganlar bundan xulosa qilish kerak. Bugun prezidentimizning talablari ham oila institutini kuchaytirish. Oilada qadriyatlarni kuchaytirish, to'ylarni yaxshilash yoki hozir to'g'risini aytish kerak-da, umra hajga borib kelganda oyog'im tayiga qizil gilamlar to'shalayapti, xuddiki Gollivud kinolaridagidek. Bu muqaddas dinimizga boshqalarni qarashini o'zgartirmaydi. Bu isrof emasmi bu? Shunday ajoyib ziyorat, shunday ajoyib safar. Uni bir chiroyli qilib o'tkazish mumkin-ku. Yangiliklar qo'shib borishayapti-da bular. Bir nimalar bilan aralashtirib yuboryapti hamma narsani. Yo'q, hamma narsani o'zini nomi bilan aytish kerak. Mana men hozir adabiyot, san'at deganda esimga tushdi. Bilasizmi, 4 kun oldi mana shu xonada filologiya fakultetini yoshlar bilan ishlash bo'yicha dekan o'rinbosari lavozimiga, men endi xodimimni ismini aytsam u noto'g'ri, g'ibatga o'xshab qoladi-yu, lekin voqelikni aytishim kerak. 3 nafar yosh, 40 ga kirmagan, 35 ga ham kirmagan menimcha. Fan doktori kirdi. Yaqinda himoya qilgan. Birtasi 2021-yil, ikkitasi 2023-yil fan doktori bo'lgan. Juda xursand bo'ldim, yoshlar ilmiy salohiyatdan keldi. Ularning ichidan men yoshlar masalalari bo'yicha filologiya fakultetiga ma'naviyat dekan o'rinbosarini suhbat tayinlashim kerak. Mana shu joyimdan o'tirib, muloyimlik bilan, filologlar bilan muloyimlik bilan gapiradilar, savol beryapman. Dostoyevskiyni Jinoyat va jazosini o'qiganmi desam, o'qimagan. Kafkani taniysizmi desam, tanimaydi. Adabiyotcha haqida gap ketyapti. Doktor Nauk haqida gap ketyapti. Men o'zimni jamoamni yomonlamoqchi emasman, lekin haqiqiy holatni ham aytish kerak. Haqiqiy holat qanday bo'lsa, shundan o'zgartirishni boshlamasak bo'lmaydi. Eng yomoni, radikalizm deganda nimani tushunasiz desam, javob yo'q. Qanaqa qilib men 1000 ta ertaga filolog bo'ladigan, til o'rgatadigan, adabiyotchi bo'ladiganlarni taqdirini bularga ishonib berish mumkin? Qay dissertatsiya yozgandir. Qani hayot bilan bog'lanish? Qani yangiliklarga intilish? Qani to'xtamay kitob o'qish? Kim aytdim, chiqib maqtanyapti desang ham degin deb, hozir o'qiyotgan parallel 5 ta kitobni sanab, mana bu siyosiy, mana bu odam o'zini rivojlantirish bo'yicha, mana bu rahbarlik salohiyati bo'yicha, mana u badiy, mana bu boshqa, hammasini qo'ymaydim, ey birodar. Menga ishing bo'lmasa kerak seni. Nima ahvol bu? Qanday? Uchalasini ham o'tkizmadimu, yuragim yig'ladi. Biz hali filologiya fanlari doktorlari haqida gapiryapmiz. Oilani tushavering. Hali meni erim Rossiyada ishlayotgan bo'lsa, bu gaplar menga nima deydigan ayollar ham ko'rayotgandir televizorda. Lekin oilada ona maktabdir. Bu meni gapim emas, bu ulug'larning gapi, ustozlarning gapi. Ona maktabdir, ona madrasadir. Tarixda shunday deb aytilgan. Al-Hakim at-Termiziy hazratlarini onalari tarbiyalaganlar. Imom Buxoriy hazratlarini onalari tarbiyalagan. Juda ko'p kishini, umuman ko'p kishi emas, o'zi oilada men ko'p kuzatganman, bilmadim sizni kuzatuvlaringizda qanaqa. Ko'pchilik aytadi, otam bilan bir dasturxonda o'tirib deydi, ovqat yeyolmaymiz. Yeyolmas edik deydi. Hozirgilar bemalol o'tiradi deydi. Men bemalol o'tirib ovqatlanishni qoralamayman. Bolalarni biz erkin tarbiya qilishimiz kerak balkim, lekin shu yerda hech kim onani gapirmaydi-da. Onaning qattiqqo'lligi otani ulug'vor qilgan. Agarki ona otani xatolari, kamchiliklarini aytib, "Ey otang u, otang bu" desa, bolada otaga nisbatan bunaqa haybat bo'lmaydi. Yo'qoladi otani haybat uning nazdida. Otani ulug'lagan ona, biz onaning xizmatini aytmaymiz. Meni kuzatuvlarim shundan iboratki, ona kuchli bo'lish kerak, ona qattiq qo'l bo'lish kerak. Men doim aytaman, rahmatli otamning qonidan minnatdorman. Onamning tarbiyalarida. U qattiq qo'llikni men aytib bera olmayman, kulasiz. Mana bugun siz bilan shu suhbatga chorladi. Bizni o'qigan gazetamizgacha, jurnalimizgacha, kitobimni ertagu men biror ertak qolmay o'qitganlar, onam o'qitganlar menga ertagini. Ertak o'qiydigan yoshga ertak o'qitganlar, hikoya o'qiydigan vaqtda hikoya o'qitganlar. Bank sohasida ishlasalar ham fan va turmush o'qiydigan vaqtda fan va turmush, sharq yulduzi vaqtda sharq yulduzi o'qitganlar. Qayerdan bu? Qayerdan bu suhbat hozir? Ya'ni asosi oilada. Ko'p kishi yoqdan, buyoqdan, o'lganlarni, o'lganlar haqidagi fikrlaridan keltiradi. Men o'zimni hayotimdan aytayapmanki, ta'siri bo'lsin deb. Oila, oila, oila. Ya'ni
Shayx Sa'diyni bir yaxshi misralari bor, agar uni so'zlarda aytsak, ayoldagi eng sharafli kasb sherlarni tug'ib tarbiyalash deyilgan. Ishdan charchab keldim deb burchakka o'tirib telefon chuqurlaydigan onalar bisyor ko'p bo'lib ketdi hozir. Juda uyga kelsa ham bolasiga qara, bola bir xonada telefon chuqurlaydi, ona bir xonada, ota bir xonada. Bu bir kam sonli oila emas, aksariyat oilalar shunaqa bo'lib qoldi. Keyin ayyuhannos soladiki, qarigan chog'imda bola menga qaramayapti deydi. Sen nima qilding ki senga qaraydi endi? Sen nima mehr berding? Loqal onalar sut bermayapti bolasiga. Vaholanki u sut bilan qancha birinchi ma'naviyat sut bilan kiradi o'zi. Allah bilan kiradi uni o'qiganmiz-ku. Ha, qomatim buziladi deb sut bermayapti. Ana kasha deydi, ximikat-ku uni hammasi. Qay sog'ligi bo'lmaganlar tushunsa bo'ladi. Nimaga bunga qaralmayapti? Nimaga qaynona aralasha olmaydi? Hozir kelinlar ham juda sevilni, juda ham zamonaviy. Darra onasiga telefon qiladi, aralashdi deydi. Uyalmay otasiga aralashadi. Oilada mana shunaqa narsalar bo'lgan hisobiga bu farzandi tarbiyasiga ta'sir qilyapti. Shuning uchun onalar qanday o'ziga xos lavozimda ishlashdan qat'iy nazar, birinchi vazifasi oila, farzand, o'sha yerdagi ularning bilimi, sporti, hammasini qilib berish kerakda. Bola bir kun sportga borsin, bir kun san'at maktabiga borsin. Ana u bolani ko'ring qani qanday bo'ladi. Bizda bir qiziq gaplar bo'ladi. Qishloqda bo'ladi ko'pincha bu gaplar. Ey deydi, mana deydi, Germaniya deydi, Angliya, Amerika deydi. 18 da bolasi pasport olgandan keyin qaramasa ekan, qarang qanday zo'r bo'lib ketdi. A u 18 gacha tarbiyani berib qo'yadi-da. Masalan, bolani erkin tarbiyalash degani uni fikriy erkin qilib tarbiyalash. Fikrlashda erkin qilish, bolani bir shapaloq urmaslik, ko'proq kitob o'qish. U fikrlashda erkin bo'lish kerak, harakatda emas. U soat 8-9 dan keyin ko'chaga chiqib ketib 2 da kelish kerak emas. U erkinlik u yomon u. Erkinlik fikrlashda bo'lish kerak. Bola bilan ota do'stday suhbat qilish kerak. O'g'lim o'tir. Mana buni eshitdingmi? Shunday bo'pti. Mana bu noto'g'ri. Mana uni hadd harakati noto'g'ri. Mana unday bo'lish kerak. Yo mana kitobda o'qidingmi? Keyin o'g'lim bitta kino ko'raylik, tahlil qilib ko'ramiz. Mana masalan ko'rganmiz, Kurier degan film bo'lardi, Sobiq ittifoq Karen Shahnazarovning filmi bo'lardi, Kurier degan. Menimcha 80-yillar, 85-86-yillar ishlangan. U kinoni agar muddaosi falsafasini ko'rsangiz, o'sha davrdagi yoshlarning ahvoli ko'rsatib beradi. Sherda hali Kurier yigit institutga kira olmagan Kurier yigit bir olim insonning uyiga polyozmani olib borib berganda tahririyatdan asabiylashib qoladi-da bolani xulq-atvorini ko'rib. Bola ko'chani bolasiga o'xshab qolgan bo'ladi-da. Aytadi, bizlar bu yoshlarni ko'rib, nima uchun ishlayapmiz, nima uchun binolar quryapmiz, nima uchun metro quryapmiz, bilishimiz kerak, shularga qilyapmiz-ku biz. Bularning ahvoli qanday bilishimiz kerak deganda, katta avlod shu savolni o'ziga berish kerak. Biz hozir shuncha ish qilyapmiz, shuncha prezidentimiz islohot qilyaptilar. Lekin bolalardan qaytim bormi? 30 yildan keyin hozir davlat rahbari tomonidan amalga oshirilgan islohotlarni bular davom etkazadimi? Barbod qilmaydimi degan savol ham qo'yish kerakdi. Shuning uchun yoshlar tarbiyasiga oiladan boshlab e'tibor boshqacha bo'lish kerak. Masalan, o'sha otalar ham bugun qiynalib, bir xorijga borib, musofirchilikda mehnat qilib kelyapti. Lekin shuni shuncha mehnati, shuncha azobi, shuncha mashaqqati samara berishi qayerdan namoyon bo'ladi? Farzandi o'zi xohlaganidek, jamiyat xohlaganidek ulg'aysa. Shuni shuyuribdi-ku, ko'pini so'rasangiz, kontrakt to'lash uchun yuribman deydi-ku. Shunday. Bolam menda qiynalmasin deb yuribdi. Qaysi ota bolasi o'zidan ustun bo'lib ketishini xohlamaydi? Bu bo'lishi mumkin emas-da. Bu sog' odam xayoliga hamki, hamma xohlaydi shogirdi, farzandi o'zidan o'tib ketishini. Qarigan chog'imga, kunimga yarasin deydi. Men bu borada sharq falsafasini, sharq tarbiyasini yoqlayman. Bizda shuni aytiladi. Bir yigit, bir inson 40 yoshda kamolga yetadi. Bolani 18 gacha yaxshi tarbiya berish kerak, erkin fikrlaydigan qilish kerak. Men unda biqiq muhitda bolani tarbiyalashga qarshiman. Lekin erkin harakatlanish emas. Bolani har bir yurish turishini hozir nazorat qilmasak, boy berib qo'yamiz bolani hozir. Uni shunday tarbiyalagan bilan bolani 40 yoshgachadir, balkim umrimizni oxirigachadir nazorat qilmasak ham u bilan maslakdosh bo'lib yashashimiz kerak. Ha, kim bilan do'st bo'lasiz, o'g'lingiz bilan do'st bo'lmasangiz. Ona qizi bilan dugona bo'lmay, kim bilan dugona bo'lsin?
Mayli qo'shni, hamkasb hammasi o'zini yo'liga, ular ham kerak. Lekin oilada mana shu muhit bo'lish kerak. Keyingi aloqalar ham ajoyib bo'lish kerak. Mehr muhabbat bo'lish kerak. Hech narsa bermasdan bir narsa umid qilish mumkinmi? Bola uchun azor chekmasdan. Ishdan charchab kelib bola bilan o'tirib, unga hikoya o'qib berib uxlatmagan ona 70 yoshdan keyin boladan nima kutadi? Shuning uchun hozir azobni bo'ynimizga olsak, ertaga rohat ko'ramiz. Hamma tomonlama bunga qarash kerak. Shuning uchun men aytmoqchimanki, 18 yosh ham, keyin ham bolani erkin fikrlaydigan qilgan bilan uni tarbiyasiga, uni yurish-turishiga lavozim pilla poyalaridan ko'tarilishiga ota-ona qarab turish kerak. Men ko'p o'ksiyman ba'zida. Lavozim pilla poyalari bo'lsin, hayot davomida xatolar qilib qo'ysak, mana otasi hayot bo'lgan, men bilan bir lavozimda ishlagan odamlarga havas qilamanki, u otasidan nimandir so'rab turadi, otasi nimandir tiyib turadi. Bolam, kerak emas shu. Mana shu intervyuingni bermay turgin, mana shu chiqishingni qilmay turgin, mana yerga shoshmay turgin, mana yerga ishlagin deb turadi. Bizga shu ustozlar ko'pu, lekin shu otamiz erta o'tib ketdi-da deb ko'nglimga olamanda. Mana otani o'rnidan bizda aytishadi-ku, ustoz otangdan ulug' deganda hamma har xil talqin qiladi. Qanday ustoz otadan? Lekin birinchi ustoz kim insonga? Otani o'zi-ku. Qo'limizga qalam bergan, o'tirishga o'roqni bergan, bel bergan, belni tikkaroq urgin degan. Yer ag'darganda notekis ag'darsak gap eshitganimiz kim? Otada ham ustozlik maqomi bor-da. Shuning uchun bu to'g'ri gap. Ustoz otangdan ulug', lekin ustozlik qila olmagan otalar ham bor-da. Ulardan ulug'da ustoz. Otada ham ustozlik ham otalik ko'p funksiya bor. Lekin otalar bor, shuni yo sharoiti bo'lmaydi qilishga yoki qilmaydi, hokazo. Endi uni kerak emas. Shuning uchun men tavsiya qilaman ota-onalarga. Bolangizni 17 yoshidan xorijga o'qishga yuborish doim ham samara beravermaydi. Farzandni, mana men hamma farzandlarim, ikki farzandim talaba, Xudoga shukr, hozir ikkalasi ham o'zimizni mahalliy universitetlarda o'qiydi. Lekin albatta ertaga magistraturasi, doktoranturasi xorijda bo'ladi. Basharti kelib vataniga xizmat qilish shart. Shuning uchun ham ota-onalarga tavsiya qilaman, o'g'lingiz chet elga o'qishga talpinsa, magistrlik bosqichidan boshlab chet elga o'qitish maqsadga muvofiq. Hozir g'arb bo'lsin, Yaponiya bo'lsin, Koreya bo'lsin, tug'ilish kamayib ketgan. Vuzlari juda oliy ta'lim muassasalari juda ko'p grant aytayapti. Xohlagan balosi chet elga o'qiy oladi. Chunki ular olmasa xorijdan talaba, professorlar ishsiz qolib ketadi. O'zida bola tug'ilishi kamayib ketgan. Bizda bu ko'payib boryapti. Bu katta umuman o'zi ota-onalarga shu fikrni aytgan bo'lardim. Mana nimagadir biz pul sarflaymizda, uni kapitalga aylantiramiz. Ya'ni daromad olib keladigan kapitalga aylantiramiz. Lekin kapitalga aylanadigan vositalarning ichida eng samaralisi farzand, inson. Insonga qancha kapital sarflansa, pul sarflansa, u ertaga nafaqat o'ziga, oilasiga, ota-onasiga, butun davlatga foyda beradigan shunaqa kapitalga aylanadiki, shunaqa resursga aylanadiki, hayron qolasiz. Shuning uchun bolaga moddiy, ma'naviy sarf xarajat qilishga qizg'anmaslik kerak. Qizg'anmaslik kerak, harakat qilish kerak. Ey, men moddiy jihatdan ahvolim yaxshi emas-ku deyish muammoni yechmaydi. Hamma narsani moddiylikka taqash kerak emas. Butun ko'rmak ko'p aytaman, bu supermarketlar ko'payib ketdi. Kitob marketlari yo'q deyman, ovqatxona bo'lib ketdi deyman. Dunyo ovqatxona bo'lib ketdi. Mana hozir intervyu tugagandan keyin fikr zikrimiz bugun tushlikda nima yeyish bo'lib qoladi. Endi mana shu ehtiyojimiz shu bo'lib qoldi-da. Oldin shu tik turish uchun yeyishganda, tik turish uchun yeyishgan, ilm qilish uchun, mehnat qilish uchun yeyishgan. Biz hozir havasaki yeymiz. Mana shunday zamon bo'lib qoldi. Endi oilani menimcha to'xtatsak bo'ladi. Keyingisi mahalla. Mahalla tarbiya maskani. Bugun ma'naviyat sektorida mahallaning o'rni beqiyos bo'lish kerak. Nima qilish kerak? Mahalla o'zini mahallasidan chiqqan buyuk-buyuk shaxslarni targ'ib qilish kerak. Standlar qilish kerak, suratlarini qo'yish kerak. Mana bizning mahalladan shunaqa chiqqan, bu yerdan bunaqa chiqqan. Mahallam iftixorim deb yozib qo'yish kerak. Chunki mahallada oilalarga kirishga imkon bor. Har kim kira olmaydi. Siz bitta oila kira olmaysiz. Men rektor bo'lib kira olmayman hozir. Talabam bo'lsa kirishim mumkin, kira olmayman. Lekin mahalla raisi o'zining mahallasidagi hamma uyiga do'sti bor. Kirib, "Bu nima bu ahvol? Qani madaniyat? Nega bu yering ag'darilmagan? Nega hech narsa ekmagansan?" deyishga haqqi bor. Shuning uchun mahalla institutini bekorga prezidentimiz yettilik qildilarmi? Bekorga bunga ishonch bildirilyapti mahallaga. Mahalla ishlashi kerak. Ya'ni ikkinchisi maktabgacha va maktab ta'limi. Mana shu hamma har xil talqin qiladi.
Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mana shu lavozimga kirishgan ilk kunlaridan barcha soha qatori maktabgacha ta'limga bo'lgan e'tiborlari mutlaqo o'zgacha bo'ldi. Ya'ni qamrov juda past, 12%, 11%. Hozir 81%ga yetdi. Qamrovni ko'paytiraylik, qamrovni ko'paytiraylik deb agar shu ishga ko'rinadigan ish qilganlarida edi, hozir Manhattanga o'xshagan juda ko'p bino qurilar Toshkentda. Yo'q, bog'chani qilaylik. Nimaga? Haqiqatdan ham bog'chada tarbiya olgan bola bilan bog'chaga bormagan bolani farqi bor. U ja ilmiy asoslaydigan bir nima emas, nazariya emas bu. Bu hayotimizda ko'rib yuribmiz. Siz borgansiz bog'chaga, men borgan, mana men borgan bog'chada u kun yig'ilishda ham aytdim. Mana shu eshikdan kirishga 4 ta surat bo'lardi. Yerdan bir 2 metrga 80lik bunaqa chizilgan edi. Bu qursoq degan ertak bo'lardi, ha. Shu 4tasida bitta ertakni mantiqiy ketma-ketlik ko'rganday bo'lib kirib ketar edik. Ya'ni birinchisida bu qursoq bu yoqqa borgan, ikkinchisida bu yoqqa borgan, to'rtinchisida yeb qo'ygan. Shuni 4ta surat ko'rsatib bergan. Animatsiya, animatsion suratlar. Mana hozir ham qanday chiroyli xususiy bog'chalarimiz bor. Umuman bog'chalardan boshlash kerak. Mana bog'chada oddiy narsalarni o'rgatish kerak. Suvni tejash uchun nima qilish kerak? Xonadan chiqayotganda svetni o'chirib chiqish kerak. Ovqatdan oldin qo'l yuvish kerak. Ovqatdan keyin qo'l yuvish kerak. Kattalarga salom berish kerak. Uni hammasi u 7 yoshgacha joylanish kerak bolalarda. Ja ingliz tili, koreys tili qilib bolani jinni qilib tashlash kerak emas. Davlat tilini o'rgatmasdan turib ingliz tiliga beryapti ota-onalar. Unga o'tgan kunlarni bering, o'qimaydi ham, tushunmaydi ham, qizig'i ham yo'q uning. Eski narsa deydi. O'zbek tilida qo'shimchani tushunmaydi. Tushunmaydi. Grammatikani bilmaydi. Shu bog'chada baraka topkurlar, avval o'zimizni o'zbek tilini qoziqlarini qoqib beringlar. U keyin 5ta til o'rganishga imkoniyati bor. 5ta dunyoni o'rganda degani bu. Masala yo'q unga. Lekin o'zbek tili qolib ketyapti-da, mensilmaydigan tilga aylanish jarayoni hali to'xtagan yo'q-da. Madaniyatli oilalar oilada rus tiliga gapirishga harakat qildi. Uyda ichida ana shu o'zbek tilining yo'qolishi bu o'zbek qadriyatlarining yo'qolishiga olib keladi. Oqibat shu deb. So'zsiz bu o'zbek klassik adabiyotini o'qimaydi ular. Kitob o'qimagan bola x bilan h'ni farqiga bormaydi-da baribir. So'zni ko'rish ko'zi bilan ko'rish kerak-da uni. Kitobda ko'rish kerak uni. Endi bunaqa masalalar ko'p. Endi asosiy masala maktab. Nimaga maktab? Maktab mana bog'chaga hamma bora olmaydi. Hozircha dunyo bo'yicha 100% qamrov davlatni men eshitmadim hali. Universitetga hamma o'qimaydi. Mana 9%dan 40%ga yetkazildi O'zbekistonda shu oxirgi 7 yilda. 60% o'qimaydi. O'qimaydi. Lekin maktabga 11 yil hamma o'qiydi. Maktab prizmasidan butun jamiyat kirib chiqib ketadi, o'tadi. Hamma o'tadi maktabdan. Hamma o'tib ketadi maktabdan. Shuning uchun ham maktabdagi ta'lim, maktabdagi tarbiya juda katta masala. Shuning uchun bugungi ma'naviy tanazzullar, bugungi yuzaga chiqayotgan muammolar bundan 10 yil, 15 yil oldingi xalq ta'limi tizimidagi yaxshi o'qitmaganlik muammoni hosilasi. Hozirgi muammolar 3-4 yildan keyin chiqib boshlaydi. Agar bo'lsa. Men endi oliy ta'lim tizimidaman, ko'pincha dakka ishlardim, boshqa tizimlarni muhokama qilasiz deb. Xalq biladi hozir maktabda ahvolni. Men to'xtalmoqchi emasman. Agar maktab tuzatilmasa, maktab ta'limi tizimli bo'lmasa, oliy ta'limdan ham hech narsa kutmang, boshqadan ham. Maktab asos. Demak, oila asos, mahalla maktab asos. 18 yoshdan keyin bolani o'zgartirish juda qiyin. Bo'ldi, 18 gacha savodini qilib olmadimi? 18 gacha Alisher Navoiydan baytlarni yodlamadimi? 18 gacha fizika qonuniyatlarini o'rganmadimi? Keyin amru mahol bu virtual hayotda. U yengil hayotga kiradi. Bu bir 50 ta kanalga bog'lanib olgan. Bunisi tamomi bo'ldi. Mana Koreyada men ko'p aytaman, Koreyada 18 yoshgacha bo'lgan bolalik davrini baxtsiz bolalik deb ataydi ular. Ya'ni qiyin davr, faqat o'qish, mana repetitorlarni bizda tanqid qilishadi. Yo'q, dunyoda bor bu narsa. Koreyada bor bu narsa. Ota-onalar topgan puliga bolasini o'qitadi. Ertadan kechgacha bola o'qiydi. Shuning uchun baxtsiz bolalik deydi. Vaholanki hozir o'zi repetitorga boruvchilar ham kamayapti. Obyektiv, subyektiv sabablarga ko'ra. Universitetga kirish osonlashsa agar repetitorga borishga hojat bo'lmaydi. O'z-o'zidan mana xalqimiz super kontraktni tanqid qilardi, super kontraktga ham kelmayapti hech kim. Oliy ta'lim muassasalari ko'paygani hisobiga. Shuning uchun ham bu maktab masalasida.
juda maktablar ta'lim platformasini o'zgartirish kerak. Ajrab-ajrab yotibdi, har xil bo'lib yotibdi. Keyingi masala maktabda ham, bog'chada ham, mahallada ham, universitetda ham bitiruvchilarni reyestri yuritilishi kerak. Bitiruvchilar bilan faxrlanish kerak. Jamg'armalar tuzilishi kerak, ular pullar berishi kerak. Shu universitetni bitirgan buyuklarni hamma bilishi kerak. Shunda shu universitet keladi, karyera markazlari ishlash kerak. Ko'p gapirib yorgan bo'lsam ham uzr. Yurakdagi dardlar ham chiqdi. Oliy ta'lim muassasalari. Viloyatda bekorga aytmadim, Ulug'bek Berdiqobilovich oliy ta'limga bu borada katta prezidentimizni topshiriqlarini o'tkazib beryaptilar. Ishonch bildirilyapti. Lokomotiv bo'lish kerak. Xalq ta'limi ayblash mumkin. Sanlar yuborgan o'qituvchi bilan men shu ishni qilyapman-da deyish mumkin. Haqiqatan bizda ham muammolar ko'p bo'lgan. Mana hozir fan doktorlari haqida gapirib berdim, masalan. Shuning uchun ham oliy ta'lim lokomotiv bo'lish kerak. O'zidagi muhitni yaxshilash kerak, hamma o'zining ishini qilish kerak va ikki yo'nalishda ishlash kerak. Birinchisi o'zi ichki ishi, zo'r ta'lim berish kerak. Ikkinchisi tashqariga chiqib viloyatga xizmat ko'rsatish kerak. O'zini ma'naviyat borasida. O'zi umuman menda doim yoshligimdan bir prinsip bo'ladi. Agar biz zo'r ta'lim berganimizda edi, mana bu suhbatga hojat yo'q edi. Nimagaki bola sinfda, auditoriyada ilm olib charchab borsa, uni telefon chuqulashga ham vaqti yo'q. Ozgina foydali mehnat qilishi mumkin. Sigaretani tozalashi mumkin. Bir buni bu yerdan bu yoqqa olib qo'yishi mumkin-da. U yostig'ini sog'inadi, uyqusi keladi. U bilim olib charchaganda. Biz auditoriyada bilim bermaganimiz uchun mana shunaqa holatlar bo'lyapti. Ayb ta'limda, ayb oilada. Agar oila isloq qilsa o'zini. Mana bugun ko'rsatib endi jo'kib o'zgarish qoradi deb o'ylamayman. Agar ko'rgan odamlar bo'lsa, o'tirib ro'yxat qilsin, reja qilsin, bolalarni qo'ldan smartfonni olib keraksiz Telegram kanallarda o'chirib tashlasin. Bolam, bu nima foyda senga? Bu nima foyda senga? Bu nima kerak senga desin. Bir reja qilsin oilani. Biz nimaga ishni harakat dasturi qilamiz, reja qilamiz. Mas'ullarni belgilaymiz, muddatini belgilaymiz. Nimaga biz uyda shu ishni qilmaymiz? Men yaqinda men bolalarim bilan selektor yig'ilish qildim, Zoom yig'ilish qildim. Talaba, uy, onasi hammamiz, ukalarim hammamizda bizni oilamizda nima muammolar bor? Nimaga palonchini o'qishi yaxshi bo'lmayapti? Nimaga bu palonchi uylanmayapti hozirgacha? Muhokama qilib oldik. Ha biz nima qilamiz? Bir qo'yni so'yamiz, hamma yig'iladi, urra, baqir chaqir. Yarimini sho'rva, yarimini qavuramiz, yeymiz, va tarqaymiz. Nimaga oilaning perspektivasi muhokama qilinmaydi? Xuddiki tashkilotda qilib. Bu ham kerak-ku. Shuning uchun mehnat jamoalari. Hamma mehnat jamoasida mana shunaqa muhitni yaratishimiz kerak. Biz tarixni ommalashtirishimiz kerak. Mana hozir qaysidir davlatlarda kimlardir chiqib o'zbekning millatiga tarixiga daxil qilyapti. Daxil qilyapti. O'zicha muhokama qilyapti. Bunga jizzakilik qilib tortishgan bilan qanchalik foyda bor bilmayman. Bunga raddiya beradigan rasmiy idoralar bor. Berilyapti ham. Lekin uni o'rniga biz yoshlarni, jamiyatni o'z tariximizga o'rgatishimiz kerak. Mana TikTokda 1,5 minutlik kontenti bir bolaning fikrini qancha buzayapti. Biz 20-15 daqiqalik Konstitutsiyaga muhrlab qo'yganimiz 3000 yillik tariximizni 20 minutlik animatsiyada ko'rsatib beraylik. Amir Temur bobomizni qanday yurishlaqa bular yaxshi kino ishla olmadi. Hech bo'lmasa bir 20 minutlik bor-ku, briefli degan smartfonlarda, kitoblarda, roman epopeyalarda, katta-katta kitoblarda 15-20 daqiqada boshdan oxirigacha tushuntirib beradi. Shu brieflini ko'rsangiz, 15 daqiqa vaqt ajratsangiz, jinoyat va jazoni o'qigandek bo'lasiz. Bu dangasalar hatto shuni ham qilmayapti-da hozir. Uni o'zini o'qish uchun qancha sabr kerak, 1000 betlik kitobi. Xuddi shunday tariximizni o'rgatadigan, konstitutsiyada muhrlab qo'yilgan 3000 yillik tariximizni o'rgatadigan 20 minutlik animatsion ko'paytirish kerak. Bordir bitta yarimta, men ko'rmaganman lekin. Qancha buyukliklar bo'lgan davlatlar tarixini to'qib chiqaradi. Yo'q ish narsa. Lekin bizda shunaqa ufurib yotibdi tarix. Buni bir chiroyli qilib hozirgi kontent bilan yetkazadigan uslublardan foydalanamiz. Bugun bola nima ko'ryapti? Bolaga nima kerak? Bolani qiziqtiradigan nima kerak? Qanaqa multfilm kerak? Qanaqa o'shanaqa tarixni, umuman tarixni ommalashtirish degani hamma davlatchilik tariximizni bilish kerak. Biz o'zbek xalqini tarixi haqida gapirmayapman men. Davlatchilik tariximiz haqida gapiryapmiz. Bunda 3000 yil davlatchilik tarixiga ega bo'lgan davlatlar ko'p emas. Amerikani o'zini ham tarixini biling, necha asrga borib taqiladi. Biz shuni hozir qanchalik uddalayapmiz? Men hozir tanqid qilsam, buni shunday kesib olib turib, tarix institutiga taqdim qilishlari ham mumkin-da. Bu nima deyapti? Surxondaryodan turib olib ishlari ham mumkin-da. Lekin ikkinchisi
sıfatlı ta'limni ommalashtirishimiz kerak. Hamma direktor, maktab direktori, hamma bog'cha mudirasi, hamma rektor, hammamiz o'z muassasamizda, o'z ishimizni qilishimiz kerak. Kafedra mudiri o'zining ishini qilish kerak. Oddiy dotsent o'zining ishini qilish kerak. Bog'cha tarbiyachisi o'zining ustida ishlab shuni bolalarga berish kerak. Har kun tarbiyachilarga bir tadbir qilish kerak. Bolani, har bir bolani ma'naviy pasporti bo'lish kerak. Xarakterida nima bor, nima yo'q, nima yetishmayapti, nimaga bu bola juda ham depressiyaga berilgan. Oilasi tinchmi-ekan? Uyda janjalmi? Bolani ko'z oldida otasi onani onaga zo'ravonlik qilsa agar, qo'l ko'tarsa agar, bolani yuzida u aks etadi. Bolani qalbida aks etadi u. Uni yaxshi psixolog, yaxshi pedagog sezadi. Ana shunaqa bog'liqliklarni keltirib chiqarish, keyin sportni ommalashtirish kerak. Nimaga? Yemaklik ko'payib ketdi. Turi ko'payib ketdi. Oldin bir uyda pishiriladigan ovqatlarni sanash bir qo'limizning barmoqlari yetardi. Kam sonli ovqat bo'lardi, oddiy ovqatlar bo'lardi. Endi hozirgi qandolatchilik rivoji, qandolatchilik madaniyati, pazandachilik madaniyati millatni juda ko'p zararli ovqatlar yeyishga, asosiy xuruj ovqatlanishga bo'lishga olib kelyapti. Endi qishloqda kimdir biz non yeb o'tirganman deb hozir ham talqin qilish mumkin, lekin mehnat qilgan odam yaxshi yashayapti hozir. Katta farovonlikka imkoniyat bor O'zbekistonda. Buni men juda ko'p davlatlarda ko'rgan inson sifatida aytaman. Hatto O'zbekistonda raqamlashtirish masalasi, internet tezligi masalasida ham biz o'rtadan ham yuqoridamiz. Men borib ko'rib kelib aytayapman buni. Ochiqlik masalasida. Ko'p davlatlarga bordi, YouTube ishlamaydi. Ijtimoiy tarmoqlar ishlamaydi. Yo o'zinikini qilib qo'ygan, boshqa qilgan. Bu yerda hammasini ishlatayapmizmi? Uni nazorati ham bo'lish kerak. Buni shukronasi ham bo'lish kerak. Buni foydali narsaga ishlatish ham kerak. Mana pichoq bilan ham rizq kesish mumkin, ham qotillik qilish mumkin. Bu smartfon ham shu. Siz hozir mana shu hamma fikrlaringiz doirasida kimni o'rni qayerda bo'lish kerak, ma'naviyat sektorini tashkil etishda kim nima vazifani bajarish kerak, hammasiga bir yo'la javob berib ketdingiz. Endi oxirgi savolim, vaqtni olsak ham mayli, Termiz davlat universitetida mana ikkinchi marotaba ish boshladingiz, bunga ham 3 oy bo'lib qoldi. Bevosita emas, bilvosita mavzumizga aloqador savol. Mana shu universitetda o'tgan 3 oyda nimaga ulgurdingiz? Hali nimaga o'xshab ketdi bu savolingiz? Vazir sifatida ish boshlaganimga Kun.uz'ning muxbiri Ilyos Safarov, mana 100 kun ishladingiz, nima ish qildingiz deb edi. Aynan 100 kun bo'ldi ishlaganimizga. Haqiqatan ham Termiz davlat universitetida ikkinchi marta rektor bo'lish men uchun sharaf. Yana bir marta muhtaram prezidentimizga, hukumatimizga, viloyat hokimimizga, rahbariyatga men minnatdorchilik bildiraman. Yana shu ajoyib xalqimizni, tanti xalqimizni, ilmga tashna xalqimizni xizmatiga menga imkoniyat yaratilgani uchun. Universitetda endigi rektor bo'lib kelish avvalgi rektor bo'lib kelishdan ancha farqli albatta. Juda katta tajriba, juda katta bagaj, katta salohiyat bilan keldim deb o'ylayman. Boshida qattiq kelisha olmaslik holatlarimiz bo'ldi va buni evaziga 5 nafar prorektorni 3 nafari yosh, til biladigan, zamon bilan bo'ylashadigan yosh prorektorlar qo'yildi. 14 ta fakultetdan 7 ta fakultetda dekanlari almashdi. Xorijda o'qigan, avvalgi tartibda ham, yangi tartibda ham ishlaladigan, talabani qalbiga qaraydigan. Men avval ishdan olinganlarda ham hech birini malomat qilmoqchi emasman. Lekin biz hozir shunaqa raqamlashtirish jarayonini boshlab yuborganmizki, rahbarlarni o'zi yoshlarga beryapti-da. Hozir aytib beraman. Birinchi kadrovi perestanovka qildik baribir. 70% rahbarlar almashdi. Shundan keyin asta-asta qon aylanib, ish yangi pog'onaga ko'tarilib boshladi. Eng katta qilgan ishimiz universitet 1 yanvardan boshlab, mana joriy yilda 1 yanvardan boshlab o'ta mukammal sun'iy intellekt ishtirokidagi KPI dasturini o'zi ishlab chiqib, o'zimizda dasturchilar ishlab chiqib, biz buni amaliyotga joriy qildik. Bu nima beradi? 750 nafar professor o'qituvchini hozir 550 nafarida natija bor. 200 nafar o'qituvchida hech qanaqa natija yo'q. Quruq auditoriyaga kirib chiqqan, darsni ham joyali bera olmagan. O'ziga yarasha ilmiy ishlar himoyasi zo'r bo'lgan. O'tgan yili 106 nafar doktorlik dissertatsiyasi himoya bo'lgan. Bir vaqtlar 9 yil 2008 yildan 2017 yilgacha bitta ham himoya bo'lmagan shu universitetda. Bir yilda 160 ta himoya. Bu juda katta ko'rsatkich. Demak,
Maktablar ishlayapti, olimlar ishlayapti, ustozlar ishlayapti, ustoz-shogird munosabatlari bor. Lekin talabaga bilim berish borasida, ishni tashkil qilish borasida, xalqaro platformaga integratsiya borasida juda katta muammo bor ekan. Buni KPI ko'rsatadi, ya'ni KPI tizimi bu ish samaradorligini ko'rsatadigan indikator bu. Ko'rsatadi. Hamma qilgan ishini kiritadi. Endi uni bir o'zini aytsam bir soat tushuntirib berish mumkin. Qisqasi oyna. O'qituvchining yuziga oyna tutildi. Qani nima ish qilgan, nima ish qilmagan? Eng qizig'i, kafedra o'qituvchilarining ummiy KPI, kafedra mudirining KPI'ni beradi. Ya'ni kafedra a'zolari yaxshilagan bo'lsa, kafedra mudiri yaxshilagan bo'ladi. Fakultet dekan, butun universitet o'quv jarayoni o'quv prorektori, ilmiy jarayon ilmiy prorektori mana shunaqa. Ya'ni rahbarlar o'zidagi ishlamayotgan xodimni yurishidan endi manfaatdor emas. Xoh u kelini bo'lsin, jiyani bo'lsin, farqi yo'q. Endi shunaqa bo'lgan holatlar ham bo'lgan. Mana hozir yuzaga chiqdi. Endi nima qilamiz? Mana shu 750 nafar professor o'qituvchilar teng yarmiga oyligiga 20% dan qariyb 80% gacha, qariyb 100% gacha ustama beramiz. Professor 10 million olsa, 20 million oladi ishlagan professor albatta. Bu yaxshi tomoni. Yomon tomoni hali ishlamagan, harakat qilmagan 200 nafarga yaqin professor o'qituvchi bilan biz o'quv yili oxirida xayrlashamiz. U o'zini faoliyatini, baxtini boshqa yoqqa borib sinaydi. Bu oliy dargoh. Bu yerdan oliy ma'lumotli degan tamg'a bilan men imzo qo'yib beraman. Men bu imzo uchun davlat oldida, prezident oldida, xalqimiz oldida javob beraman. Bu diplom bilan borgan joyiga fasod bilan shug'ullanmasi kerak. G'ibat bilan shug'ullanmasi kerak bola. Ilm bilan shug'ullanish kerak. Mutaxassis sifatida yoqqa borib bir kalit shaxsga aylanish kerak. Kerakli shaxsga aylanish. Shuning uchun zo'r ustozlar dars berish kerak. Mana shu o'quv yilining oxirigacha o'zini to'g'rilab olsa oldi. Bo'lmasa texnika aytadi. Kompyuter chiqarib bergan sun'iy intellekt bor degani u shunaqa narsa ekanki, 2 o'quv yilidan keyin o'sha sun'iy intellekt bilan bazani o'zi, "Mana bu o'qituvchingizdan umid yo'q, bundan voz kechmasangiz bu bo'lmaydi endi" deb aytadi. Qanday zam? Bugun nimaga ma'naviyat haqida biz gaplashamiz? Agar biz o'zligimizni o'zgalarga ham o'tkazmasak, zo'r bo'lmasak, bu sun'iy intellekt degan balo bizni egallaydi. Biz zo'r bo'lishimiz kerak. Hamma fikrlaydigan bo'lish kerak. Yoshlar yonib turish kerak. Ko'zi yonish kerak yoshlarda. Hamma sharoit yaratib berdi rahbarimiz. Qilish kerak shuni. Shuning uchun bu bir. Ikkinchisi, menimcha televideniyamizga hamkorlik qiladi. Viloyat hokimimiz e'lon qildilar, katta yordam berishlarini aytdilar. Joriy 2024-yilda Termiz Davlat universitetining 70 yillik yubileyi. 70 yillik yubiley asnosida biz butun universitetni xudo xolasa obod qilamiz. 20 dan ortiq xalqaro va respublika konferensiyalari o'tadi. Ta'lim yangi bosqichga ko'tariladi. Butun dunyodan boshqa oliy ta'lim muassasalaridan olimlarni keti uzilmaydi bu yerga. Xorijdan o'qituvchilar kelib dars o'tadi. Biz 70 yillik asnoda universitetni darajasini bir pog'ona ko'tarib olishni maqsad qilib qo'yganmiz. Men o'ylayman, bu borada birga ham hali ko'p ishlar qilamiz. Rahmat. Men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Fikrlarimni bayon qilish uchun o'zimni xonamda bir imkoniyat yaratilgani uchun menimcha xalqimizga ham manzur bo'ladi. Universitet ochiq hamma uchun. Qabulimiz ochiq. Kelsinlar. Psixologik kurslar tashkil qilamiz biz. Til kurslari tashkil qilamiz. Kerakli odamlarga bepul kurslar tashkil qilamiz. Borib o'qitamiz kerak bo'lsa. Mana maktab direktorlari kelsa hamkorlik qilamiz. IELTS imtihonlarini yo'lga qo'ydik. O'zimizda bo'ladi. Odamlar Toshkentga bormaydi. Umuman hamma soha raqamlashyapti. Dunyo oliy ta'lim tizimiga integratsiya jarayonlari hozir jadallashgan, men o'ylayman. 1-2 yilda Termiz universiteti juda katta natijalarga erishadi. Biz bilan birga viloyatdagi boshqa yana 6 ta oliy ta'lim muassasalari bor. Ular bilan ham hamkorligimiz zo'r bo'ladi. Biz yosh edik. 4-5-6 yoshimizdan o'sha qishloqda, rayonda yashaydigan uyimizda 4 sotix hovlisi bor edi. Rahmatlik otamiz shu hovlini bizga vatan deb o'rgatganlar. Boysunda hovlini vatan deydilar. Vatani obodmikin deganlari, shu bir poliz ekib qo'yganmi, ko'kat ekib qo'yganmi, mevali daraxtlar ekkanmi, tozami, ozodami degani vatani obodmikin deydi. O'tgan odam yo bir qudachilikka borgan odam.
Ya'ni biz şu 10 yoshlargacha menimcha vatan deganda o'zimiz uyimizni hovlisini tushunganmiz. U biz uchun muqaddas bo'lgan, u bizning territoriya bo'lgan, u bizning hududimiz bo'lgan. Biz uni himoya qilishga, uyimizni himoya qilishga o'rganib katta bo'ldik. Keyin vatan tushunchasi sekin kengaydi. Mahalla bo'ldi. Ko'cha-ko'cha derdi, ko'cha shefi, ko'chama-ko'cha urushish derdi, ko'chama-ko'cha yang'oq o'ynaymiz derdi, eslaysizmi? Ko'cha-ko'cha. Ana bu mahallaga ko'chdi. Undan keyin u tumanga ko'chdi. Men birinchi marta Amerika Qo'shma Shtatlariga borganimda yosh edim. Qayerdansan desa, Boysundanman debman. O'zbekiston demabman. Men uchun vatan yosh bo'lganim uchun Boysun bo'lgan. Keyin viloyatga o'qishga keldik, ishga keldik, vatan Surxondaryoga aylandi. Va asta-asta vatan O'zbekistonga aylandi. Men so'zim boshida yoshim barobarida boshqa davlatlarga bordim dedim. Shuncha davlatga yurib, bu bir adabiyot sifatida aytmoqchi emasman. Men bunday go'shani ko'rmadim. Nimasidir ustuvor, ta'limidir. Archalari 30 metrdir balandligi, daryolaridir. Lekin bunday xalq, bunday 4 fasli bor. Bunday zo'r geografik joylashuv, bunday nozik ne'matlar, bunday siyosat, bunday rahbariyat, bunday imkoniyat, bunday sharoitni men ko'rmadim. Buni men targ'ib uchun aytmayapman. Ya'ni vatan hovlimizdan boshlandimi, bugun jonajon vatanimizni hamma tomonlama qo'riqlash. Men tarixni ommalashtirish deganim o'z tariximizni bilib fikr ayta biladigan bo'lish. Shu yerda turib ham, chekkada turib ham. U vatanni himoya qilish degani faqat chegarada qurol bilan turish degani emas. Uni o'zining egalari bor. Vaholanki u ham vatanparvar bo'lishi kerak. Qurolni tashib qochadigan sotqin bo'lmasi kerak. Hamma vatanparvar bo'lish uchun ta'lim, oila, universitet, maktab, mahalla, hudud ishlashi kerak. Vatanni qalb bilan sevish kerak. Buni pasportini ololmay yurganlar biladi. Buni quvg'indagi mamlakatlar, butun boshli davlat bor quvg'inda, hududi yo'q. Qancha odamlarning pasporti yo'q. Mana shu Saudiyaga 50 yil yashagan odam uni fuqarosi bo'la olmaydi. Biz qo'limizga shunday 17 yoshga kirsak pasport berib qo'yiladi. Buni qadriga bormaymiz biz. Mansublikning qadriga bormaymiz biz. Mansublik bizning egamiz bor, bizning vatanimiz bor. Shuning uchun katta kichik vatanni mana shunday qabul qilsa, vatanni mana shunday asrasa, vatani bilan faxrlanishni o'rgansa, ko'ras qancha o'zgarish bo'ladi. So'zim oxirida shuni aytmoqchiman. Bugungi suhbatimizni intihosi vatanga muhabbat. Qalbi bilan, ma'naviyati bilan, vujudi bilan, kuchi bilan vatanni sevmoq. Shu bilan olam Guliston. Rahmat. Katta rahmat, katta rahmat. Biz hali yuqorida aytdim, suhbatimizni hali yana davom ettirishdan umidvorimiz deb yangi bir loyihalarimiz bor. Bevosita mana shu ma'naviyat sektorini tashkil etilishi biz Surxondaryo telekanali umuman jurnalistlar zimmasiga ham ma'lum bir vazifalarni yuklaydi. Mana shu loyihalar doirasida yana ko'rishamiz degan umiddamiz. Katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Xayr.